Assalomu alaykum, hurmatli Xonadon mebel kuzatuvchilari. Mana, xudo xohlasa, Xonadon mebel jamoasi yana bir ishimizni yakunlab, o'z egalariga topshirish arafasida. Ushbu logotipni, ushbu brendni taniganlar bormi? Hozir qilib bergan ishimiz Uzum Market brendiga tegishli biror magazinimizga bo'ldi. Bu yerga tortmalar, tortma qulayligi, bemalol tortib foydalansa bo'ladi. Partalarni qilib berdik, keyin раздевалка qilib berdik bu yerda. Раздевалка larini ichkarisiga oynalari bilan, bu yerda retsepsion stollari bor. Keyin bu yerga xonaga mebellariga bitta ahamiyat berib qo'yasizlar. Xonaga mebellar qilib berdik. Retsepsiyonga ham alohida baho berib qo'yasizlar. Retsepsion tagiga tortmalari. Kimda shunday mebellarga ehtiyoj bo'lsa, bemalol Xonadon mebelga murojaat qilishlaring mumkin. Xonadon mebel har doim sizlar uchun. Salomat bo'linglar.